Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun sizlar bilan ko'rishib turganimdan bag'oyat xursandman. Bugungi suhbatimiz mavzusi Garri Potter olami. Yangilanayotgan Garri Potter seriali franshizasi haqida bo'ladi. Kuni kecha Nodir aka Nishonov o'zining YouTube kanalida, Susambil kanalida mana shu mavzu yuzasidan juda ajoyib batafsil video tayyorladi. Havolalarini mana shu videoning tagida qoldiraman. Albatta ko'rmaganlar kirib ko'rishi mumkin va juda ham ko'plab mavzularda u yerda suhbat olib borilgan, juda qiziq fikrlar bildirib o'tilgan. O'zim diqqat bilan ko'rib chiqdim va bu mavzu yuzasidan o'zimda ham bir qator savollar bor edi, bir qator fikrlar bor edi va mana shu fikrlarni bugungi videoda imkon qadar sizlarga yetkazishga harakat qilaman. Va bu videoning asosiy maqsadi, messeji yangi Garri Potter olami qanday bo'ladi? Qanday bo'lishi kerak va bundan muxlislar, Pottermanlar nima oladi-yu, nima yo'qotadi? Asosiy savollar mana shu mavzu atrofida aylanganligi uchun imkon qadar mana shu mavzu doirasidagina gaplashishga harakat qilamiz. Nodir aka aytib o'tgan mavzularni esa demak, afsuski yolg'iz qoldiramiz. Bu yerda qo'shimcha qiladigan menimcha gaplarga o'rin qolmadi. Faqatgina bitta joyi bor. Sizning fikringiz, albatta bu Severus Snape roliga tayinlangan yangi aktyor Papa Essidu qanchalik o'z roliga mos yoki yo'q. Bu haqida ham bu yerda fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Biz esa boshlaymiz. Garri Potter olami bu shunchaki yoshlar, bolalar, o'smirlar uchun film emas. Garri Potter butun bir avlodni yetishtirgan, butun bir avlodni katta qilgan saga. U butun dunyoda juda katta auditoriyani egallagan bir muhtasham dunyoga aylanib ulgurgan. Buning ortidan juda katta biznes qiladiganlar ham bor. Biz aynan o'sha biznes nuqtai nazaridan yangi Pottermanlar uchun uning tasavvuridagi dunyo qanchalik o'zgarishi nuqtai nazaridan ko'rib chiqamiz. Buyuk Britaniyaga o'qishga kelganimdan so'ng mana 4 oy ichidagi London, Liverpool, York shaharlarini sayohat qilgan bo'lsam, bu shaharlarda eng ko'p odamlar kiradigan gavjum do'konlar, ko'chalar bu albatta Garri Potter olami bilan bog'liq do'konlar. Bu yerda Garri Potter franshizasini to'liq sotib olmagan do'konlar bor va ular boshqa nom ostida Garri Potter filmidagi merchlarni sotishadi. O'zim bir necha bor guvohi bo'ldim, bunday do'konlarga kirib ham ko'rdim. Hamma narsa bor. U yerda Gryffindor qilichi deysizmi yoki ajal tuhfalari, sehrli tayoqchalar, hammasi demak sotiladi. Va bundan juda katta pul qilinadi. Va men o'ylab qoldim, Buyuk Britaniyaning eng katta turistik oqimi bu aynan Garri Potter dunyosida ko'rsatib beradigan oqim ekan. Ya'ni Londonda Warner Bros studiyasi bor. Agar yo'lingiz tushib Londonga keladigan bo'lsangiz, albatta Warner Bros studiyasiga kirib o'tishingiz lozim. Men hali o'zim borganim yo'q, lekin bu mening rejamda turibdi. Bu Garri Potter olam haqidagi eng katta demak studiyalardan biri va u yerda juda ham ko'plab arxiv o'sha qo'llanilgan rekvizitlar saqlanadi va boshqa ko'ngilochar maskan va bu haqiqiy Pottermanlar uchun bir jannat deydimi, ya'ni Susambil haqiqiy. Va Yorkda ham xuddi shu narsani ko'rishimiz mumkin. Men o'sha Shambles ko'chasiga borganimda bu ko'chada o'sha Garri Potter birinchi tayoqchasini, sehrli tayoqchasini sotib oladigan ko'cha, agar kim eslasa, Diagon Alley aynan York shahrida joylashgan. Undan tashqari Oxford yoki boshqa shaharlarda ham Garri Potter filmida suratga olingan maydonlar bor. Ya'ni haqiqiy real joylar allaqachon hozirda turistlar uchun bir go'zal go'shaga aylanib ulgurgan. Yoki bo'lmasam Shotlandiyaga borsangiz, o'sha Hogwarts maktabiga olib keladigan ko'prik, o'sha poyezd ko'prigi ham juda ham mashhur joyga aylanib ulgurgan. Mendagi savol shundaki, bilasiz, yangi Hogwarts haqidagi bu serial 7 ta kamida
mavsumdan iborat bo'ladi va har bitta mavsum mening fikrim bo'yicha, mening taxminim bo'yicha kamida 8 ta qismdan iborat bo'ladi. Tasavvur qiling, hozir Buyuk Britaniyada butun boshli biz bilgan Hogwarts maktabi va boshqa joylar demak o'zgaradimi yoki yo'qmi? Mana shu narsa meni eng ko'p qiziqtirayotgan. Ya'ni biz Hogwartsni tasavvur qilamiz-ku, mana bu yerda hozir rasmi chiqadi. Hogwarts maktabini biz tasavvur qilamiz, mana shunday taxminan. Albatta bu bizning tasavvurimiz va biz rejissyor bizga bergan tasavvur, lekin bu narsa allaqachon merchga aylanib ulgurgan. Ya'ni bitta ko'rishda Hogwartsni hamma taniydi. To'g'ri, bizga boshqa maktablar hali Durmstrang yoki o'sha Fransiyadagi maktablar juda ham yaxshi tanish emas. Bularni ochib bersa yaxshi bo'lardi. Yangi serial. Lekin Hogwartsni o'zgartiradimi yo'qmi? Mana shunisi ham bor. Agar o'zgartiradigan bo'lsa, bu yaxshimi yoki yomonmi? Chunki bizning tasavvurimizda Hogwarts bu qasr va bu qasr kitobda ham qasr sifatida belgilangan va bu qanchalik ko'rinishi o'zgaradi. To'g'ri, hozir yillar o'tib sun'iy intellekt rivojlandi yoki bo'lmasam o'sha vizual effektlarni yanada yaxshiroq yetkazib beradigan demak qurilmalar, vositalar, platformalar bor va dizaynerlarda ko'proq imkoniyat bor. Lekin aytayapman-ku, bu faqatgina tashqi ko'rinish o'zgartirish emas, bu yangi avlodga qanday o'sha narsani yetkazib berish. Mening fikrim ham aynan mana shu narsada to'xtaydi, ya'ni qanchalik o'zgaradi Hogwarts maktabining ko'rinishi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, sehrli tayoqchalar va boshqa elementar vositalar, misol uchun Gryffindor rangi, Slytherinning formasi va boshqa aksessuarlarning o'zgarishi. Chunki Buyuk Britaniyaga kelganimdan so'nggina tushunib yetdimki, bu juda ham katta merch biznes industriyasi va buni orqasidan millionlab foyda qilishyapti va bizni ko'zimiz o'rganib qolgan juda ham ko'plab narsalarga, misol uchun elementlarga, qizil, malla rang bu demak Gryffindor, moviy ko'k bu demak Slytherin va mana shu juda ham ko'plab vizual effektlar yangi serialda qanchalik o'zgaradi. Eng qiziq narsa aytadigan bo'lsam, bu yerda bir narsani tushunib yetdimki, maktablarda forma joriy etilgan. Hamma maktabda emas, lekin Buyuk Britaniyaning ba'zi maktablarida, ko'proq elita maktablarida demak formalar joriy etilgan va Hogwarts maktabi haqidagi serialda forma bo'ladimi? Chunki hozir nima deydi, yangi zamon o'quvchilariga forma demak unchalik ham muhim element emas. Serial ijodkorlari zamonaviy yo'ldan borib turib formani bekor qilishlari ham mumkin-da. Va bu qanday ko'rinadi? Ya'ni tasavvur qiling, hamma o'sha Harry Potterda jinsi shimlarda, ko'ylaklarda, qo'lda tayoqcha. To'g'ri, kimlar uchundir bu qandaydir mayda narsalar bo'lishi mumkin, lekin bu ham juda katta ta'sir o'tkazadi. Va meni o'ylantirgan narsa ham shu. Merch bozoriga qanday ta'sir qiladi va biz o'ylagan, biz kutgan Harry Potter olami qanday shakllanadi. Va uchinchisi, bu menimcha eng muhimi, chunki to'g'ri, Snape roliga tasdiqlandi, Dumbledore roliga aktyorlar tasdiqlandi. Bu okey, bu tortishadigan mavzu emas. Biz hamma izohlarini men bu yerda kutaman, lekin biz hali anavi tortning ustidagi olchani ko'rganimiz yo'q. Ya'ni uchlik qanday bo'ladi? Hermione Granger, Ron Weasley va albatta Harry Potter. Kimlar bo'ladi? Ya'ni tushunyapsizmi, bu yerda juda katta bosim bor. Juda ham katta bosim. To'g'ri, 3 ta oq tanli edi. Ya'ni white'lar edi. Endi nima bo'ladi? Kim Asian bo'ladi, kim qora tanli bo'ladi, balkim uchalasi ham qora tanli bo'lar, balkim kimdir qizil tanli bo'lar. Ya'ni bu shunchaki irq masalasi emas, bu zero tolerance deydi-ku. Ya'ni bu borada odamlarda
shunchalik tolerantlik masalasi tepaga chiqib ketadiki, hamma baribir eng tolerantman degan odam ham buni bir marta bo'lsa ham mention qilib o'tib ketadi. Iloji yo'q, chunki bilmadim, bu insoniyat tarixidagi, zamonaviy insoniyat tarixidagi eng ko'zga ko'ringan personajda. Va ikkinchi narsa, mana shunga ulanadigan narsa, bu aktyor yosh bo'lishi kerak va bu bilasizmi, o'sha Macaulay Culkinning Uyda yolg'iz filmi buni butun umriga tatigulik rol edi. Daniel Radcliffe'da ham xuddi shunday, ya'ni Harry Potter roli uchun u butun aktyorlik karyerasini, butun nimasini qurdi o'shani ustiga. Va hozirgi aktyor kim tanlansa ham, bilmayman kim tanlanadi, uning butun hayoti hal qilinadi. Ya'ni u 7 yil shunchaki Harry Potter rolini o'ynamaydi-da, u butun boshli aktyorlik demak ijrosini, butun karyerasini mana shunga tikib yuboradi. Agar zo'r chiqsa bo'ldi, u demak tarixda qoladi va hamma tomonidan sevib, ardoqlanib, TikToklarda, Instagramlarda mangu qoladi. Agarda yomon chiqsa bo'ldi, uning karyerasi, yosh bolaning karyerasi shunchaki o'sha joyda o'zida demak kesiladi. Juda bu shunchalik katta bosimki, meni o'zim hayajonlanib ketyapman. Hozir mana shu videoni olayotgan paytimda bu video montaj qilinmasdan olinyapti, ya'ni birinchi dublda. Shuning uchun xayolimga kelgan fikrlarni tez sizlarga yetkazib berishga urinyapman. Juda ham katta savol. Chunki katta uchlik, men hali Drakolarni yoki boshqa qahramonlarni qo'shganim yo'q. Ularning ham demak muhimlik ahamiyati juda katta va Lord Voldemort kim bo'ladi? Bu ham juda katta savol. Ko'ryapsizki, matndan anglashilyaptiki, ya'ni rejissyorlar shunchaki Harry Potter serialiga qo'l urishmayapti. Ular millionlab insonlarning qalbini zabt etgan, o'sha kitob orqali va kinofilm orqali zabt etgan bir franshizani, sagani demak qayta ishlashmoqchi. Bu shunchaki oson ish emas. Mening aytmoqchi bo'lgan fikrlarim ham xuddi shu edi. Ya'ni merch mayli, bu boshqa narsa. Lekin siz butun umr xayolingizda yaratgan olamni kimdir olib yana qaytadan yaratmoqchi va to'g'ri, bunga uning haqqi bo'lishi mumkin. Mualliflik nuqtai nazaridan Joanna Rowlingni o'zi prodyuserlik qilyapti, lekin bilasizmi, bu shunchalik murakkab jarayon deb o'ylayman. To'g'ri, hammani ham deylik, hammani ham birdan qanoatlantirib bo'lmaydi, barchaga birdan yoqib bo'lmaydi. Bilaman, kim tanlansa ham kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi, chunki bosim juda ham katta. Va men o'ylaymanki, bu filmni o'ldirib qo'ymaydi. Ya'ni men o'zim 7 ta kitobni ham o'qiganman. Joanna Rowling yozgan deyarli barcha kitoblarini o'qiganman. Mana shu Harry Potter olami haqida menimcha o'qimagan kitobim qolmadi va men bemalol aytishim mumkinki, Joanna Rowling dunyosiga qilingan har bitta qadam ham o'xshayvermaydi. Masalan, oddiygina misol, uzoqqa bormaymiz. Fantastik maxluqotlar, Salamander haqidagi filmlarning faqat birinchisigina omadli chiqdi xolos. Ikkinchisi so, ammo keyingilari faqat tepadan pastga quladi. Hamma buni biladi va bu tortishadigan mavzu emas. Demak, bu narsa har doim ham o'xshaydigan tajriba quyonchasi bo'ladigan mavzu emas. Bu juda ham muhim narsa. Agarda syujet kuchli bo'lmasa, tanlangan aktyorlar kuchli bo'lmasa, demak filmning muvaffaqiyati ham xuddi shunga yarasha bo'ladi. Juda katta pul tikilyapti, lekin bilmadim. Shaxsan o'zimda hozir eng ko'p o'ylantirayotgan narsa mana shu men sanab o'tgan voqeliklar. Ya'ni katta uchlikni kim o'ynaydi? Ular kim bo'ladi? Voldemort obrazi kim bo'ladi va Harry Potter olamini qanday bizga ko'rsatib berishmoqchi? Zamonaviymi
yoki klassikaga qaytadimi yoki kanondan chiqib ketmaydimi umuman olganda. Chunki bilamiz, meni juda ham ko'plab nima desam ekan, xavotirga solayotgan narsa rejissyorlardan biri, adashmasam yoki rejissyor yordamchisimidi, kitobni oxirigacha o'qib chiqmadim dedi-da. Mana shunday intervyu tarqaldi. Bu qanchalik haqiqat yoki fake buni bilmadim, ammo kitobni oxirigacha o'qib chiqmagan insonlardan biri mana shu filmni boshida turibdi. To'g'ri, Jon Rowling prodyuser, ammo baribir rejissyorning ham rolini inkor qilib bo'lmaydi. Mana shu rolga mos darajada o'ynay oladigan bola tanlanishi kerak. U Garrining ichki kechinmalarini bizga serial davomida ko'rsatib berishi kerak bo'lgan hissiyotlarni ulashishi kerak deb o'ylayman. Hermione Grangerni esa endi Emma Watson o'ynamaydi. Shuning uchun bilmadim. Ron Weasley keladigan bo'lsak, Ronning kitobdagi harakatlari va kinofilmdagi harakatlari biroz farq qiladi. U kitobdagi Ron ancha dovdirroq va bilmadim, agar serial ko'rinish olinadigan bo'lsa, balkim o'shanga mos aktyor tanlanishi kerak deb o'ylayman. Serialning birinchi mavsumi va ikkinchi mavsumi orasida juda ham qisqa vaqt bo'ladi va ikkita mavsum ketma-ket suratga olinadi deyishyapti. Bu nima degani? Bu deganiki, agarda serialning birinchi mavsumi yomon chiqsa, katta ehtimol bilan ikkinchi mavsum ham shunga yarasha bo'ladi. Chunki orada tanaffus bo'lmaydi deyarli. Chunki o'sha aktyorlar yoshi kattayib ketmasligi uchun oradagi farqni qisqartirishmoqchi. Demak, rejissyorlar birinchi mavsumning o'zidayoq juda katta challenge-ni qabul qilib olishlariga to'g'ri keladi. 100 millionlab ko'zlar bu serialga tikilib turibdi. Hamma kanonni juda yaxshi biladi. Pottermanlar kitobni suv qilib ichib yuborgan va turli xil fan nazariyalariga ega Pottermanlar armiyasi kutib turibdi. Har bitta detal, har bitta mayda epizod yoki kadrlar e'tibordan chetda qolmaydi. Ayniqsa hozirgi mana bu 21-asrda ijtimoiy tarmoqlar asrida muhokama qiladigan joyimiz ko'p, platformalar juda ko'p. Va mening shaxsiy fikrim shundaki, serial chiqishi bilan buni biz o'zbek tilida ham imkon qadar tezroq demak dublyaj qilishimiz kerak va bizning dublyaj o'sha kompaniyalarimiz bo'lsa yoki telekanallar bo'lsa, bunga tezroq olishga tayyor turish kerak deb o'ylayman. Bu meni shaxsiy taklifim. Ya'ni birinchi olgan birinchi yutib qoladi. Shuning uchun Harry Potter olamidagi eng kutilayotgan voqeani o'tkazib yubormaslik kerak. Hozircha mening serial haqidagi, bo'lajak serial haqidagi fikrlarim shu. Asosiy fikrlarni va yangi qahramonlar haqidagi fikrlarimni katta uchlik va Voldemort roliga aktyorlar tanlangandan keyin yana bir marotaba bafurja gaplashamiz. Hozircha siz o'zingizning fikrlaringizni, mana shu serialga bo'lgan takliflaringiz, reaksiyalaringizni mana shu video tagida qoldirishingiz mumkin. Sog', salomat bo'linglar va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Agarda mana shu format yoqqan bo'lsa, ya'ni bu formatda menda birorta ssenariy ham yo'q, o'sha tayyorlangan mavzuga oid fikrlarimni bitta o'qib olib, sizlarga bitta montajda aytyapman. Agar bu format sizlarga yoqadigan bo'lsa, mana shunday tezkor xabarlarga, tezkor videolar chiqarishga harakat qilaman, chunki uzoq videolar chiqarishga menda kuch va vaqt yetmaydi. Tushunganingiz uchun rahmat. Agar yoqadigan bo'lsa, albatta like va sheerlarni bebahra qoldirmaysiz degan umiddaman. Sog', salomat bo'linglar. Nima qilardi? Ciao.